күндөр болсо болсо, бактыңызга соо болуңар, дүйнөдө мүчөтүңөр. Иншааллах да болсо, силарды хожуга обошишке аракет кылабыз. Жан сүйгөн мен силарды тарбия болабыз. Силарды жакшы көрөбүз, айтабыз. Салам алейкум, айжан дадажон. Мен туулган күнүңүз менен. Силарды жакшы көрөбүз. Otam davlatim, onam jannatim. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Siyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas. Assalomu alaykum onajonlar, yaxshimisizlar? Ro'za-i Ramazon bilan hammangizni finalmay kutyapman. Shu xonadonda 18 kirgan onamiz bor ekan, tabriklayman ekan. Onajon, shukrona kuningiz muborak bo'lsin, rizo bo'lsin. Surprizimiz yoqdimi? Sağ bo'ling. Musofir bergan o'g'lingiz, kenjangiz, qizingiz, o'g'illaringiz nomini onajon shu sovg'alarimizni qabul qilib olasiz. Qani jannatni olamiz degan gaplarni. Hojilarga borish nasib qilsin deb alohida kaba ko'rishda sovg'amizni tanlashdi. Otajon, bunisi sizga alohida berdim. Surpriz ichida surpriz bo'ldi. Otamiz bilmar edi. Otajon qabul qildi. Alam bo'ldi. Onajonlar, bizni YouTube ijtimoiy tarmog'ida loyihamiz bor, davlatim otam, jannatim onam. Farzandlar nomidan ota-onalarni, aka-uka, singillarni yo'qlab, hadya ulashib, sovg'alar berib, shunaqa qo'qqisdan surpriz qilib kiramiz. Bugun akalarimiz, opamiz bizga murojaat qilib, onamizni ko'nglini ko'taraylik, surprizlar bilan yaxshi ko'rishimizni aytaylik deb bizga murojaat qilgan edi. Onajonimizga, otajonimizga qo'shiqlarimiz bor, atalgan aytib beramiz. Bemalol o'tirib olasizlar. Hozirgi aytilayotgan qo'shiqlarimiz onajon siz uchun bo'ladi. Qabul qilasiz. Musofir bo'ldim, ko'zim ochildi. Bu yerlarga kelib, aqlim quyildi. Sizni bilib-bilmay ranjitgan bo'lsam, kechiring onajon mendek o'g'ilni. Mehribonim, har kun sizni o'ylayman. Rasmingizga qarab sira to'ymayman. Sizni endi hech qachon xafa qilmayman. Kechiring onajon mendek o'g'ilni. Ertaga oyligim chiqib qolarkan. Ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan. Ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling. O'ylanmay ishlating umurtarkan. Oyog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz zirtirab tonmasin ona. Ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan qolmasin ona. Ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Hech qanday ish qilmang ayting kelinga, akamga, opamga yoki o'zimga. Iltimos
qolmasin ona bilingiz zil titrab tolmasin ona ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang asrang jon ona boshingiz og'rib qolmasin ona qulingiz quvvatdan qolmasin ona ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang asrang jon ona Onajon xursandmisiz? Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Biz farzandlar onalarimizga yaxshi ko'rishimiz aytamiz, otamizga aytamizda. Otamizda qandaydir sir bo'lsa-da biz oldimizda. Otajon farzandlari sizni juda yaxshi ko'radi ekan. Bu qo'shchi ukamizning ismlari Muhriddin Xoliqov. O'zi bir otalar uchun qo'shiq yozdi. Otajon qabul qilish farzandlaringizni iltimos qilganim siz uchun. Kunda ishlamay yotar, o'zingizni qiynamay yotar. Yetar shuncha ishlaganingiz, endi mening navbatim otar. Bo'ldi endi ishlamay yotar, o'zingizni qiynamay yotar. Yetar shuncha ishlagan. Farzandlar baxtiga sog'salomat bo'lsin. Endi otamiz onamizgacha savol yuritamiz. Uchta farzandlari bor ekan, ikki o'g'il bir qiz. Shu farzandlar shunaqa yoshlik paytidagi davrlarda eslab bir quliganlarini, erkaliklarini bir eslab aytib bersa, videoga olyapmiz, istalik yo'q bo'ladi. Otajon, onajon, o'zingizlar bir erkaliklarini, qilalarini aytib beringlar. Endi bolalarimni bilmayman, bir erkalanmagan ham bolalarim. Sho'xlik qilgandir. Qilgan bunaqa jaylar sho'xmas. El qatori mehnat bilan chiqdi bari bolalarim. Kattasi ham, kichigi ham hammasini mehnatda. Men bilmadim yana-yu. Qizingizchi qizingiz? Qizingiz qanaqa qiz bo'lgan? Ikkita o'g'ildi, o'rtasida o'g'il bo'lgan. Sog' bo'ling. Akalarini, ukalarini yo'lga solib yurgan shuda.
O'zi shu ishlarni boshlagan ham shu qizingizmi? Eng kattasi. Endi Rossiyadagisini bilmayman. U ham bo'lsa kerak buni ichida-yu. Bu o'g'lim bularga nisbatan soddaroq. Katta o'g'lim. Lekin hammasi yaxshi bolalarim. Shu musofada yurgan o'g'lingizga bir tilaklaringizni aytib qo'yasiz. Videoni yetkazib qo'yasiz. Yasabegimgami? Omadini bersin bolam. El qatori tinch. Ishlab kelsin, sog' bo'lsin. Do'stlari qatori obro'yi baland bo'lsin, kam bo'lmasin. Hamma bolalarim kam bo'lmasin. Uchovini ham teng ko'raman, hech ajratmayman bolalarni. Bir xil uchovi ham. Sog' bo'linglar. Hammasi yaxshi bolalarim, yomon emas, yomon deyadi. Shu roza Ramazonda bir qo'shiq yaratganmiz otamizga, onamizga. Qabul qilinglar, shu farzandlarda bir so'zlari bor, shuni qo'shiq qilib aytib beramiz. Diydoringiz ko'rgani shoshib boray onajon, sog'inchdan ikki ko'zim yonib boray onajon. Diydoringiz ko'rgani shoshib boray onajon, sog'inchdan ikki ko'zim yonib boray onajon. Ulug' mohi Ramazon ro'za tutib charchamang, iftorlik kamalar olib boray onajon. Ramazon ro'za tutib charchamang, iftorlik kamalar olib boray onajon. Onajon, onajon, olib boray onajon, iftorlik kamalar olib boray onajon. Vaqt yo'q bahor yoz kuzim, shudur bahona sizim. Bugun o'zimdan o'zim olib boray onajon. Insof berib o'g'limga sor boqasiz yo'limga, iymon nurimdanga solib boray onajon. Onajon, onajon, olib boray onajon, iftorlik kamalar olib boray onajon. Niyat qilib tong azon, mehringizga tashnajon, yoningizga Ramazon aytib boray onajon. Duoyingiz olgani, mehringizga qongani, iftor qilgani chopib boray onajon. Duoyingiz qolgani, mehringizga qongani, birga iftor qilgani chopib boray onajon. Onajon, onajon, chopib boray onajon, birga iftor qilgani chopib boray onajon. Iftorlik kamalar olib boray onajon. Iftorlikka nima olib kelaylik, ayting endi. Mana uka, hamma yoq bor. Seninglar undan ko'ra billa o'tirib iftorlik qilamiz. Xudoga shukr, rahmat deganinglar. Shunaqa chiroyli dasturxonda yaqinlar, shu qarindoshlar, aka opa singillar bo'ladi. Qo'shig'imiz bor, shu jigarlar haqida. Aka opa singillar. Sizlar uchun aytib beramiz. Eshitadigan qo'shiq. Qo'l cho'zdig'imga botganimda, par to'shakmas tosh to'shakda yotganimda, bu hayotning azobini totganimda, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlar. Jigaringni ezar ekan, uzoq kelsang birov umid buzar ekan. Qadring uchun qadrdoning sezar ekan, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Kechdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan, tiq tikmasdan yuraging qo'l to'lar ekan. Yaxshi kunda hamma yo'qlab kelar ekan, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim.
gelge aziz opa singillerim dediler ki azizlerim mihr közde dil intizar iken her dem şirin sözge unuttular koşup yazdı mumis sizge sizden bölek kimin var yakınlar aka uka aziz opa singillerim aka uka aziz opa singillerim şu işler tashkillashtirgan akalarimizga opalarimizga bir duo qilib bersanglar Farzandlar. Sizni sog'inib yurgan o'g'il qizlariga, shu yonidagilarga. Hammamizni sog'i salomat qilsin. Xonadonlariga baraka bersin. Xonadonlariga Allohim o'zining ravza-i Ramazon oylarini savoblaridan, ajr mukofotlaridan bersin. Hamisha xonadonlarda yaxshilik kunlar bo'lsin. Shu xonadonda yurgan, shu o'sib voyaga yetgan o'g'illari, qizlari, hammasi qo'shganlari bilan qo'sha qarasin. Bir umrga baxtli, saodatli bo'lsin. Unib o'sib o'zlaridan ko'paysin. Oldilarini bola bossin, orqalarini mol dunyo bossin. Ularni baxtiga shu oilani boshliqlari bo'lgan ukamiz Baxtiyorjon, seni musofina ham qo'sha qarasin. Bir umrga baxtli, saodatli yashab, shu umid bilan boqqan farzandlarini baxt kamolini ko'rsin. Ularni uylarini to'g'risida o'tirsin. O'g'il qizlarini, nevaralarini yaxshi kunlarida birga bo'lsin. Xonadonlari tinch bo'lib, eshiklari nevaralarga to'lsin, chevaralarga to'lsin, ilohim. Ularni baxtiga shu sotqini singlimizni, Baxtiyorjonni yaqinlari, opa singillari, aka ukalari, jigarlari, kelinlari jiyanlari ham sog'-salomat bo'lsin. Hamisha shu xonadonni yaxshi kunlarida birga bo'lsin. Yaxshilikda birga bo'lsin. Mahalla ko'larimiz tinch bo'lsin. Mana qo'ni-qo'shnilar hammamiz mana shu xonadonni mana shu chiroyli kunlarida, yana tug'ilgan kunlarida, yaxshi kunlarida birga bo'lishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Kelasi yillarga yana shu ro'za-i Ramazon oylariga avvalo elimiz, yurtimiz tinchligida mahalla ko'ylar, qo'ni-qo'shnilar, qarindoshlar, yori birodarlar tinchligida qatorimizdan kam bo'lmay yetib borishlikni Alloh barchamizga nasib qilsin. Kim nimaki yaxshi niyatlar bilan shu ro'za-i Ramazon oylarini, ro'zalarini tutayotgan bo'lsa, ularga ajr mukofotlarini, savoblarini bersin. Hamisha yaxshilik bo'lsin. Mana shu xonadonlarda tinchlik, xotirjamlik bo'lib, qo'ni-qo'shnilar bilan yana shularda yaxshi kunlarida birga bo'laylik. Sizlar ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga sizlarga ham omad bersin, baxt bersin, davlat bersin. Tani joningizlar sog' bo'lib, hamisha el yurtda yaxshi kunlarida xizmat qilib yuboringlar. Ota-onalarning baxtiga sog' bo'linglar. Kunlari uxlamay bedor bo'lganim. Men uchun kuyunib zor-zor bo'lganim. Hayot tashvishidan ozor ko'rganim otamni onamni asra Allohim. Ularning borligi davlatim taxtim. Quvonchim, shodligim eng oliy baxtim. Yelkamda ko'tarib haj qilish axtim otamni onamni asra Allohim. Shay turib tunu kun xizmatin qilay. Yuzlarin silabon g'animat bilay. Solih farzand bo'lib duosin olay. Otamni onamni asra Allohim. Gohida kech kelsam ko'zlari giryon. Boshimda volidam parvoni har on, farzandim tinchmi deb o'ylaydi hamon. Otamni, onamni asra Allohim.